Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Havolar isishi bilan barchamiz ko'chalarda sotilayotgan muzdekkina ayronga yuguramiz. Ayronning organizm uchun foydali xususiyatlarini bilasizmi? Ushbu video lavhamizda shu mavzuga to'xtalamiz. Ayronni iste'mol qilish insonning ovqat hazm qilish tizimida zararli bakteriyalarning ko'payishini oldin oladi. Havoning issiqligidan kelib chiqadigan ba'zi bosh og'riqlarini ayron ichish orqali davolash mumkin. Ayronni iste'mol qilish organizmdagi qon aylanishini yaxshilashga yordam beradi. Ayronning shifobaxsh xususiyatlari hazm qilishga yordam beradi. Antiseptik xususiyatlari tufayli ayron yaxshi antigelmetik va bir qancha foydali xususiyatlarga ega bo'lib, revmatizm belgilarini davolash uchun foydalidir. Shuningdek, ayron ichish orqali organizmni kalsiyga boyitish mumkin. Ayniqsa hozirgi kunda gazlangan ichimliklardan ko'ra ayron foydaliroqdir. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ammo juda ham foydali bo'lgan ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.